Ülkem benim mal koyuları nereye gitmeyi olacağım, nereye başı yapar. Hani yaylıda koyularım, bahiyeke yerde. Hani gelinim, dalada bitti özü koyanda şipanında. Beni travuzlu yıkılış diye çıntırdı. Mecburlaştı. Kızımı kıynaşıktı da. Ne oldu desem, şuna kadar dedi mahallemizdeki bir işte horu olmuş, şuna kılıp oboru aşağıda sinimi şuna kahvolge soptu. Dört tas işlep durdu, bir tas kıldı. İki saat devamında balanı kıynaşken. Latoyda yani su akardı, şimdi idiş tava yuv, apkir getirdi, şipanı yiyip. Altta şimdi şükürlüğünü kapasla ötüp, arkadaşlar içi alıp, kelinimi zorlayıp, iplasını zorlayıp açıp geçti. Kolum, ayak kolum aylak. Ketek yapıp gitti, ikinci kir geldi. Birincisi acele üstte, ikincisi yüze kıldı. Ayak kolum bayken bayla. Yerim vardı, sen mecburladı. Uygandı dediğimce dörtlü yaptı. 5 aylık kelinçay bo'lsa, birovga yomonligimiz bo'lmasa, oilamiz unaqa yomon oila bo'lmasa, men bularga qonuniy chora ko'rishinglarni so'rayman. Nimaga shu qilg'iladi qilgan 5 ta kasofati yuradi ozodlikda, hech bo'lmasa 3 kun olib qola olmagan melisalar qanaqa u melisalar, qayga qaraydi? Habib Brat kanali. Haqiqat uchun birga kurashamiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, sizlar bilan har doimgidek Habib Brat kanali admini Asqar. Do'stlar, videoni ko'rdilaring, ijtimoiy tarmoqda tarqalgan. Mana shu qotillarga, mana shu ablah iblislarga 3 kun ushlab turganda qo'yib yorgan. Qani haqiqat, olib bor, tig'itlamaysizlarmi? Ana shularni bir qandaydir qonuniy ishlarga kuchliroq jazo berish iloji bo'lsa kerak menimcha. Ular kim o'zi? Bu kim birovni oilasiga borib bostirib olib turib, yosh kelinchak, hamada singil bor, hamada opa bor, u nima degani? Sizlar mana bitta qo'yaveribsizlaring, ertaga nima bo'ladi davlatimiz? Nomardlarni qo'yib yuborib, mardlarni olib borib qamab tashlayapsizlarku. Ertan bizni davlatimizda tuzilayotgan, masalan o'sib kelayotgan yoshlar mana ertaga nima bo'lib chiqadi? Bu ablahlarni bir umrga tiqib tashlamaysizlarmi? Yosh kelinchak, 6 oylik bolasi tushib qolgan, qotillik, farzand kutayotgan, qanday qancha kutadi masalan yosh kelinchak bilan masalan yigit kutgan u farzand, ertaga mana shu farzandi tug'ilsa, bular ham niyat qilgan nimalardadir-da. Sizlar bu narsani yana betvor bemalol kelsa 3 kun ishlab turib bor deb qo'yib yuborib. Bu qani bu kalla, qani qonun? Bilmadim, oxir pallar shunday borki, qonunlar ham nima deydi, geylar ham hamma tomonda ko'payib ketyapti. Mana shunaqa nomard dalboyev ifloslar ham ko'payib ketyapti. Bularni qo'llaydiganlar ham ko'payib ketyapti. Mana mart yigitlarni, mana Otabek Sattoriyga o'xshagan yuragida o'ti bor yigitlarni qo'rqitib, olib borib qamab tashlayapsizlar. Faqat shu 5-6 ta zo'rlar yashash kerakmi deyman-da, o'sha O'zbekistonda hamma tomonni vayron qilyapsizlar. Nima degani bu? Davayte bir e'tiborliroq bo'lish kerak. Mana shu organlarda men bilaman ishlaydigan mart bratanlar, ukalar bor, menimcha yorib taylaydi hali. Mana shu narsalarni ko'tarib chiqsa kerak. Otabek Sattorni ham suti xudo xolisa Toshkentga o'tadi. Buning uchun harakat qilinyapti. O'tgandan keyin u yerda sudya akalarimiz menimcha Narmanni hamma tomonda o'rganib chiqib, pastava qilganlarni, uyushtirib pastava qilganlarni ham olib borib qamashini xohlaymiz. Mana kuni pastava qilib, spesialni uyushtirilgan bo'lsa, buni ham tekshirib, qaytadan ko'rib chiqishlaringizni xohlaymiz. Ko'rilib chiqqandan keyin avzatni ularni ham olib borib qamab, kim bo'lishidan qat'iy nazar, u tadbirkormi o'l, kim bo'lishidan qat'iy nazar, bu uyushtirilgan bo'lsa, uyushtirish ham menimcha jinoyat bo'lsa kerak. Masalan telefon, masalan oddiy o'l blogger unga kerak. Ha siz bu yaxshi gapirgan, boshqa qilgan, shu narsaga qolibga savolgandagini keyin aytgan yo'q deb shu narsani keyin Otabek Sattoriy ham so'ragan bo'lsa kerak. Masalan shuni uyushtirilgandan keyin bular yaxshi deb, ha bo'pti, beradi ekan deb olgan. Olgandan keyin olib borib qamagan. U mart yigitlarni olib borib qamayversalaring ertaga yana aytaman, bizni yoshlarimiz hammasi
duhu bo'lmaydi. Hamma joyda og'zi ochilib yuraveradi. Stroykalarda ya bo'lmasa, karuchi ko'chalarda shipirib yuraveramiz. Bizda rivojlanish bo'lmaydi. Tanqidni hech qachon sizlar ko'tara olmaysizlar. Sağ olasizlar. Bizdan uzoqlashmanglar. Videoni paqillatib qo'yaveringlar. Biz videoni chiqaraveramiz dang'illatib. Kerak joyga yetib borsin. Rahmat e'tibor uchun. Tizzangizga biroz boshimni qo'yay. Alla aytib bering. Charchadim ona. Sinovlar ko'p ekan. Mening boshimda qadrimga yig'ladim. Qadrimga ona. Qadrimga yig'ladim. Qadrimga ona. Sinovlar sochimning tolasidan ko'p. Ba'zan lol qolaman. Sabrimga ona. Sinovlar sochimning tolasidan ko'p. Ba'zan lol qolaman. Sabrimga ona. Bariga jim ko'nib deya asta xo'p. Qadrimga yig'ladim. Qadrimga ona. Bariga jim ko'nib deya asta xo'p. Qadrimga yig'ladim. Qadrimga ona. Bazan yig'lagim ohlarim biladi Alloh yagona kulgim kelar bazan bazan yig'lagim ohlarim biladi Alloh yagona mushtek yuragimda dardim ko'p dardim aytolmam ona mushtek yuragimda dardim ko'p dardim sizga ko'p narsani aytolmam ona qadrimga yig'ladim qadrimga ona qadrimga yig'ladim qadrimga ona qo'limdan tortguchlar yo'q ketma deb yo'limni to'sguchlar yo'q yiqilsam qo'limdan tortguchlar yo'q ketma deb yo'limni to'sguchlar yo'q aytmasam dardimni sezguchlar yo'q
ona